Ассаламу алейкум. Этборингиз маркезда худудумызда хафта мобайнида юз берген воқия ҳодисалар тафсироти билан хафтанома дастури. Студияда Мунир Қуралбаева. Кириб келган Роза-и Рамазон ойи барча юртдошларимизга муборак бўлсин. Дастурмизни муҳим хабарлар билан бошлаймиз. Халқ депутатлари 4-кўл туман кенгашининг 4-сессияси бўлиб ўтди. Мавзу ҳақида батафсил ҳозир келабхамизда. Унда Қорақалпоғистон Республикаси Жоқорғи кенгеси қўмита раиси Шукрулло Отаниёзов, туман ҳокими Янгибой Бопажонов, сектор раҳбарлари, халқ депутатлари, туман кенгаши депутатлари, тегишли ташкилот раҳбарлари ҳамда оммавий ахборот воситалари вакиллари иштирок этди. Сессияни туман ҳокими очиб берди ва олиб борди. Кун тартибида 8та масала кўриб чиқилди ва унинг асосий қисми 4-кўл туманида коронавирус инфексиясининг кириб келишини олдини олиш борасида кўрилаётган чора-тадбирлар ҳамда аҳолининг санитария эпидемиологик осоиштаligini, shuningdek, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlarga qaratildi. Kun tartibidagi masalalar yuzasidan so'zga chiqqan ma'ruzachilarning axborotlari tinglanib, qaror loyihalari bir ovozdan ma'qullandi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i kengesi qo'mita raisi Shukrullo Otaniyozov ham so'zga chiqib, tumanda amalga oshirilayotgan har bir chora-tadbirda xalq vakillarining faol bo'lishi va bunda uyushqoqlik bilan harakat qilishini ta'kidladi. Maktab o'quvchilari o'rtasida bo'lib o'tayotgan Butun Rossiya onlayn olimpiadasida Qoraqalpog'istonlik 65 nafarga yaqin o'quvchilar faxrli o'rinlarni qo'lga kiritishmoqda. Bugun Qoraqalpog'istonning Beruniy tumanida yashovchi Allabergenovlar xonadonining quvonchi cheksiz. Oilaning 3 nafar nabirasi Butun Rossiya onlayn olimpiadasida ishtirok etib, har biri faxrli birinchi o'rinni egalladi. Har yili maktab o'quvchilari o'rtasida bo'lib o'tadigan mazkur onlayn olimpiadada xonadon nabiralari Malohat, Asalxon, Nodirbek ingliz tili hamda matematika fanlaridan ishtirok qilishgan. Мен русча премия знаний конкурста ингліз тілден қатнаштым ва фахрли бірінші орынны алдым. Сіңілім математика фандан фахрли үчінші орынны, ингліз тілі фандан есе бірінші орынны алышты. Үкем есе фахрли ингліз тілі фандан фахрли бірінші орынны алды. Математика фандан хам бірінші орынны алды. Президентіміз ташаббусы білен ташкел қылынген онлайн дәрсларда Өз дәрсларымызны қалдырмастан құнт білән тәйірләп бармақтамыз ва телеграм ғұрықлары арқалы ашылген фан оқытушыларымызға өз үйге вазифаларымызны текшіртіріп бармақтамыз. Hozir nafaqadagi o'qituvchi Gulchehra aya uy yumushlariga, tomorqa ishlariga boshu qosh bo'lish bilan birgalikda nabiralarning ham o'qishlarini nazoratini bo'shashtirmaydi. Xonadon hovlisiga kirar ekansiz, yashnab turgan bog'ga, har xil sabzavotlar va boshqa poliz ekinlari ekilgan tomorqa ko'zingizni quvnatadi. Nabiralar onlayn darslarni va berilayotgan uyga vazifalarni, tomorqa ishlarini bu videolari Gulchehra aya bilan birgalikda bajarishga odatlanganlar. Мені қазір оларының әм, менің әм дәрісті айырлаш үшін жеде вақтымыз көп. Шы үмкәнеттен файдаланып, мені нәвәрелерім олимпиадаларда қатнаштырыпты. Шы мехнатымыз әмәресі болса керек, нәвәрелеріміз шы олимпиада нәмәлеріне қалып боп тұрыпты. Дипломларға сазавар болатыр, олимпиадалы көріклерді өтеміз деп, ене олардыға мотивация, бір оларды рухландырыш боп тұрыпты. Ене әм таярланып тұрыпты. Мені кәтті нәвәрем, Yaqında abituriyent, özü 9-cı sinifdə, lakin abituriyentlər üçün test sınavlarını tapşırıb 60%-ni işləyən. Bu yəni kəttə, nima, hələ oxu tugatışqa 2 il var. Koronavirus infeksiyasi O'zbekiston hududiga kirib kelib, karantin cheklovlari o'rnatilganiga ham mana 1 oy to'ldi. Mana shu 1 oy ichida barcha umumta'lim maktablarida vaqtincha ta'til e'lon qilinib, yangi chorakni ham onlayn darslar orqali uyda boshlab oldilar. Beruniy tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli umumta'lim maktablarining 25 nafardan ortiq o'quvchilari onlayn olimpiadalarda qatnashib, bilimlarini sinab ko'rdilar. Natijalar a'lo, o'quvchilar fanlardan yuqori ko'rsatkichlarni egallab, maxsus diplomlarga ega bo'ldilar. Yurtimizda e'lon qilingan karantindan unumli foydalangan 4 kunlik yurtdoshimiz qishloq xo'jaligida zarur bo'lgan texnikani ixtiro qildi. Bu haqda hamkasbim lavhasida.
4-6 Shorohon ovulov qoralari yig'inida yashovchi Rustamjon Madraimov hozirda Toshkent davlat agrar universiteti Nukus filialining o'rmonchilik yo'nalishida 3-chi bosqichida tahsil olib kelmoqda. 23 yoshli lavhamiz qahramoni bolaligidan ona tabiatga o'zgacha mehr qo'ygan. Bunga sabab uning qishloq hududida tug'ilib o'sganligi bo'lsa kerak nazarimizda. Ona zaminga bo'lgan mehr qolaversa orol muammosi yurtdoshimizni saksovul ekishga mo'ljallangan texnika ixtiro qilishga undadi. Ma'lumki, Orol dengizining qurigan hududini o'rmonga aylantirish maqsadida saksovul ekish yo'lga qo'yilgan edi. Aslida g'oya 2019-yil paydo bo'ldi. Shu payt ushbu texnikaning mikro maketini yasadik. Karantin davrida 20 kun mobaynida ushbu texnikani yanada takomillashtirishga erishdik, deydi lavhamiz qahramoni. Bu g'oyamiz 2019-yilda birinchi bo'lib Orol muammosi ko'tarilgan vaqtida kelib chiqdi va g'oyani amalga oshirish bo'yicha dastlab 2-3 xil turdagisini ishlab chiqdik. Afsuski ular to'g'ri kelmadi. Yanada o'z ustimizda ishlab, va nihoyat ishlab chiqishga erishdik. Bu hozir ko'rib turgan uskunamiz 2020-yilda ishlab chiqdik. Bu uskunaga bizga O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi hamda Toshkent Davlat Agrar Universiteti yaqindan yordam berishdi. Karantin vaqtida unumli foydalanib, 20 kun davomida ishlab chiqishga erishdik. Hozir shu uskunaga 2 800 000 so'm miqdorida mablag' sarflandi. Ushbu uskuna 3 harakatlanish, energiya va boshqarish qismlaridan iborat. E'tiborimizni tortgan yana bir jihat yo'nalg'ida emas, aksincha quyoshning qaynoq nurlaridan quvvat olib harakatga kelishida bo'ldi. Bilamiz, saksovul mavsumi, lekin ushbu texnika mavsumdan tashqari ishsiz qolib ketmasligi uchun maxsus qismlari almashtirilib, qishloq xo'jaligining boshqa tarmoqlarida ham qo'llash mumkin ekan. Bu esa uskunaning yana bir ahamiyatga molik tomonidir. Eng asosiysi uni zamonaviyligida dasturlangan masofadan boshqarish imkoni mavjud. Qahramonimiz kelgusidagi rejalari bilan o'rtoqlashar ekan, bu moslamani yanada takomillashtirish, qishloq xo'jaligi tizimida tejamkor, ishchi kuchi sarf etilmaydigan, dehqon va fermerlarga yengillik yaratadigan texnikalarni ixtiro qilish niyatida ekanligini aytib o'tdi. Karantin davridan unumli foydalanayotganlarni boshqalarga o'rnak qilsak arziydi. Uyda bo'lib turib mana bunday samarali ishlarga qo'l urish esa nur ustiga alo nur. Lavhamiz qahramoni ham buni chuqur anglab, qishloq xo'jaligi sohasida asqotadigan mana bunday moslamani ixtiro qilib, dehqonning qo'l qanotini sonini yana bittaga oshirdi, mirishkorlarimizning og'irini yengil qildi. Bu esa shoroxonliklarning ona zaminimizga bo'lgan qaynoq mehridan dalolatdir. Bugungi sinovli kunlarda fuqarolarning salomatligi va mol-mulklarini himoya qilib kelayotgan O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'riqlash boshqarmasi xodimlari ayni kunlarda faoliyatini yanada kuchaytirilgan tartibda olib bormoqda. Albatta, bularning barchasi yurtdoshlarimizning sog'lig'i va xotirjamligini ta'minlashga qaratilgan. Mavzuni Xorazm viloyati misolida davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Xorazm viloyati qo'riqlash boshqarmasi yurtimizda karantin bilan bog'liq vaziyatni inobatga olgan holda joylarda xizmat faoliyatini yanada jadallashtirib, tumanlarda, mahallalarda, chekka-chekka qishloqlarda o'z ishiga vijdonan yondoshib, bir qator ezgu ishlarni amalga oshirmoqdilar. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidenti, Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning 2020-yil 18-martdagi o'tkazilgan va kengaytirilgan videoselektor yig'ilishida bir qator ustuvor vazifalar ilgari surildi. Xususan, mahallalarda jinoyatni jilovlash, yangi tizimni ishlab chiqish, endilikda kriminogen vaziyati og'ir mahallalarda profilaktika inspektori bilan birga Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari va xodimlari birdek javob berishlari kabi ustuvor vazifalar belgilab berildi. Shu maqsadda Xorazm viloyat qo'riqlash boshqarmasi rahbariyati joylarga chiqib, aholi turmush darajasi, ularni qiynab kelayotgan muammolar, ishsiz bo'lgan fuqarolarimizni ish bilan ta'minlash masalalari o'rganilib chiqildi. Ayrim muammolar joyida hal qilinib, vaqt talab qilinadigan muammolar ijobiy hal qilish bo'yicha hudud rahbariga topshiriq berildi. O'zingiz guvohi bo'lganingizdek, savob ishni har kim har kuni qilish kerak degan shiorni o'zlariga dasturul amal qilib olgan Milliy gvardiya qo'riqlash xizmat xodimlari mahallalarda mehr-muruvvatga molik xonadonlarga xolisona yordam ko'rsatib, birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari topshirildi. Mana bugun Milliy gvardiya qo'riqlash boshqarmasi xodimlari kelib, bizning oilaviy ahvolimiz bilan tanishib, moddiy yordam ko'rsatib, bizga xarajat qilib kelishdi. Biz ularga katta rahmat aytamiz. Milliy gvardiya qo'riqlash xizmati hamisha bizning holimizdan xabar olib turishadi, oilaviy sharoitlarimiz bilan tanishadi. Bu koronavirus kasalligi davomida oilaviy sharoitlarimiz bilan tanishib, har qanday qo'ldan kelgan ko'makini ko'rsatib kelmoqda. Men hozir ularga shundan foydalanib katta rahmat aytaman, chunki
Şu Milli Gvardiya adamlarını borluğu tüfeğiyle hayatımız zinç, üyelerimiz asayişte, zinç korkma yaşayıp gelmektemiz. Milli Gvardiya Kuruklaş Bölümü adamlarına hemmesine teşekkürümü bildiremen. Milli Gvardiya qo'riqlash xizmatining bugungi kundagi asosiy maqsadi fuqarolarimizning turmush tarzini yaxshilash. Ushbu karantin vaqtida yurtdoshlarimizni qo'llab-quvvatlash, kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan xonadonlarga uzluksiz yordam ko'rsatishdan iborat. Shunday ekan, barchani mana shunaqangi savob ishga chorlaymiz. Zero, shuni unutmaslik kerakki, biz hammamiz yurtimiz, vatanimiz mana shunday sinovli davrda naqadar mustahkam irodaga ega ekanligini yana bir karra isbotlashimiz kerak. Unutmang, birgalikda kuchlimiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 27-mart kunidagi 2017-2019-yillar davrida dehqon bozorlarini rekonstruksiya qilish va ularning hududida zamonaviy savdo majmualari qurish dasturini tasdiqlash to'g'risidagi 2853 sonli qarori talablarini bajarish maqsadida Beruniy tumani Shabboz dehqon bozori mas'uliyati cheklangan jamiyatida qayta ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidagi Shabboz dehqon bozori mas'uliyati cheklangan jamiyati 1990-yillarda har yakshanba kuni ishlaydigan haftalik bozor sifatida ish boshlagan bo'lib, bozor hududida hozirgi kunga kelib monolit loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan bozorning loyiha smeta hujjatlari tayyorlanib, 48 ta oziq-ovqat mahsulotlari sotishga mo'ljallangan do'kon, pavilon hamda qishloq xo'jalik mahsulotlari sotishga mo'ljallangan 160 o'rinli temir bostirma qurib bitkazildi. Hozirgi kunda ushbu bozor rastalarining zamon talablariga javob bermasligi tufayli hozirgi kunda qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. Bozor hududining 3dan 1 qismida yengil konstruksiyalar asosida zamonaviy sanitariya epidemiologiya talablariga mos ravishda qolaversa yong'in xavfsizligi bo'yicha to'liq bardosh beradigan bozor rastalari qurilib borilmoqda. Yuqoridagi qurilish ishlarini barchasi Shabboz dehqon bozori mas'uliyati cheklangan jamiyatining o'z hisob mablag'lari hisobidan bajarildi. Joriy yil oxirigacha haftalik dehqon bozorining qayta rekonstruksiya ishlari tugatilib, loyiha smeta hujjatlariga asosan tasdiqlangan qurilish montaj ishlari tugatilib, tadbirkorlarning savdo faoliyatlarini yuritishlari uchun topshirish rejalashtirilgan. Bozor hududida savdo faoliyatini tartiblashtirish va sanitar muhitni yaxshilash maqsadida hozirgi kunda qo'ldan yasalgan noqonuniy qurilmalar haqida sotuvchilarga ogohlantirish xatlar berilgan. Loyiha smetada ko'rsatilgan go'sht pavilloni, sut pavilloni va boshqa hamda yengil konstruksiyali do'konlar, bitta 160 o'rinli temir bostirma, 200 ga yaqin oziq-ovqatlar sotishga mo'ljallangan do'konlar qurib bitkazish rejalashtirilgan. Hozirgi kunda koronavirus infeksiyasini oldini olish maqsadida bozor hududi o'z ish tartibini o'zgartirgan. Ertalab soat 7 dan 12 gacha ish tartibi qilib belgilangan. Hozirgi birinchi etapda Shabboz dehqon bozorida qishloq xo'jalik mahsulotlariga mo'ljallangan 160 o'rinli savdo o'rni, qishloq xo'jalik mahsulotlariga mo'ljallangan savdo pavilyoni ishga tushirilib, aholiga xizmat ko'rsatmoqda. Hamda oziq-ovqat mahsulotlariga mo'ljallangan 43ta yangi tipdagi savdo o'rni bilan ta'minlanib, hozir kunda aholiga xizmat ko'rsatmoqda. Kundan kun yangilanib borayotgan yurtimizda obodonlashtirish va qurilish jumladan bunyodkorlik ishlari davom etadi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad aholiga munosib turmush sharoitini yaratishdir. Bugun ayrim qo'shtirnoq ichidagi o'zining chiqargan mishmishlarga o'zi ishonib, xuddi bozorlarda oziq-ovqat mahsulotlari tugab qolayotgandek, un, yog', kartoshka va boshqa mahsulotlarni keragidan ortiq xarid qilayotgan fuqarolar sabab ayrim qo'shtirnoq ichidagi nafs girdobiga botgan, asossiz ravishda narx-navoni oshirayotgan tadbirkorlar ham uchramoqda. Pandemiya davrida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, ayniqsa narx-navoning sun'iy ravishda oshib ketmasligining oldini olish borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Karantin vaqtida oziq-ovqat va nooziq-ovqat mahsulotlarining narxini oshirgan, paytdan foydalangan uddaburon tadbirkorlarga qonuniy choralar ko'rilmoqda. Dinimizda bunday holatga qanday izoh berilgan? Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, alhamdulillahi robbil alamin. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد
Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakot. Bugungi suhbatimiz ehtikor haqida bo'ladi. Ehtikor shariatimizda ushlab turish degan ma'noni bildiradi. Shariatda esa sotib olingan narsani narxni oshirish uchun qasddan sotma ushlab turishga ehtikor deyiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zining muborak hadislarida kim ehtikor qilsa o'sha xatokordir deganlar. Hozirgi sinov kunlarda boshimizga shunday bir kasallik kelib, xalqimiz oziq-ovqat mahsulotlarini ehtiyoji yanada oshgan bir vaqtda bozorimizda xalqimiz uchun kerakli bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini yig'ib olib, to'plab olib, qimmatlaganda sotaman deb olib qo'yishlik bu ehtikor deyiladi. Shunday bir xalqimiz muhtoj bo'lib, oziq-ovqatda zarurati ko'proq bo'lib turganda qandaydir niyat maqsadlarda ko'proq pul ishlab qolish niyatida bu ehtikor savdosini qilishlik islom dinida qoralangan nojoiz ishdir. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytdilar. Kim taomni 40 kecha ehtikor qilsa, batahqiq u Allohdan voz kechgan. Alloh esa undan voz kechgan dedilar. Yana bir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning muborak hadislarida Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kim musulmonlarning narxlariga kirishib, ularga qimmatchilik keltirish uchun harakat qilsa, Alloh uchun uni qiyomat kuni katta o'tga o'tkazmog'i haq bo'ladi dedilar. Azizlar, oziq-ovqat mahsulotlarini sotayotgan tadbirkorlarimiz, do'kon egalari hamda ruxsat olgan avto yarmarka egalari biz bu sinoq kunlarda xalqimiz oziq-ovqat mahsulotlarini zarur bo'lib turgan bir vaqtda bizlarga berilgan imkoniyatdan, ya'ni bizlarni do'konlarimiz faoliyat yuritishga davlatimiz tarafidan ruxsatlar, imkoniyatlar berilgan bir vaqtda bizlarga berilgan imkoniyatlarni suiiste'mol qilib, sun'iy ravishda ko'proq foyda olish niyatida narx-navoni ko'tarsak, yoyinki xalqimiz zarur bo'lgan mahsulotlarni uyimizga, omborlarimizga to'ldirib qimmatlashini kutib o'tirsak, bilikki, ikki dunyoda ham bizlar uchun gunoh bor ekan. Shuning uchun xalqimiz zarur bo'lgan, kerakli bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini narxlarini o'z narxida qo'yishligimiz bu ham xalqimizni ehtiyoji uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarimizni iloji boricha o'z narxida sotishligimiz bu savob amallaridandir. Azizlar, Alloh taolo bizlarni sinoq uchun yaratdi. Har bir amalimizda sinalamiz. Shuning uchun har birimiz Allohning rizoligi uchun prezidentimizni qilayotgan tashabbuslari, sa'y harakatlari, prezidentimizga mutasaddi bo'lib turgan tashkilot rahbarlariga ko'makdosh bo'lib, yelkadosh bo'lib, bizlar ham xalqimizning kerakli bo'lgan, zarur bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazishlikda ularga qulay narxlarda sotsak, biz tashkilot rahbarlariga yordam qilgan bo'lamiz. Hamda hamjihatlikda bo'lib, bu kasallikni ozibirchilikda, hamjihatlikda, birdamlikda yengishga harakat qilsak, inshaalloh bu qiyinchilik kunlardan inshaalloh chiqib ketamiz. Azizlar, muhtoj oilalar, muhtoj chekka hududdagi mahalladagi fuqarolarimiz bor. Agar imkoniyatimiz bo'lsa, chekka hududlarga ham shu avto yarmarkalarimizni
shu joylarni ham olib borib, ularni kerakli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlasak, yana savob ustiga savob olgan hisoblanamiz. Azizlar, iltimosimiz shuki, xalqimizning kerakli bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini to'plab, yig'ib qo'yib, qimmatlaganda sotaman deyishlik gunoh ekanligini unutmaylik. Xalqimiz qiynalib turgan bir paytda ularni zarur bo'lgan mahsulotlarini iloji boricha o'z vaqtida kelib olishliklari uchun do'konlarimizda narxlarini oshirmaylik. Allohim yurtimizni tinch, osoyishta qilsin. Kelayotgan Ramazon sharif oylari barchamizga qutlug' muborak bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakat. Inson aziz xotira muqaddas. Shu bois o'tgan insonlarni xotirlash ezgu fazilatlardan biridir. Mislsiz yo'qotishlar, talofatlar va musibatlar olib kelgan 2-chi jahon urushi insoniyat tarixidagi eng dahshatli, eng qonli qirg'in bo'lganligini xalqimiz hali hanuzgacha unutmagan. Ayniqsa ushbu beshafqat urushda qatnashgan milliondan ortiq o'zbekistonliklarning yarim milliondan ziyodi qahramonlarcha halok bo'lganligi ayanchli va achinarli holdir. Mamlakatimizda inson qadri baland, xotira muqaddasdir. Muqaddasligi tinch va osoyishta hayotimiz uchun jon fido qilgan, ezgu amal bilan nom qoldirgan insonlarni yod, ruhlarini shod, qadam joylarini obod etish bilan birgalikda oramizdagi el dardiga esh bo'lgan fidoi insonlarning hurmatini joyiga qo'yamiz, e'zozlaymiz, hol ahvolidan xabar olamiz. 2-chi jahon urushida fashizmga qarshi kurashda qatnashgan hamyurtlarimizning xotirasini abadiylashtirish har birimizning insoniylik burchimizdir. Shu sabab Xonqa tuman davlat arxivida jangohlarda yozilgan xatlar, bebaho suratlar, front ortida aks etgan lavhalarni oltin fondlarda umrbod saqlanishini ta'minlash har qachongidan ham juda katta e'tibor qaratilmoqda. Shuningdek, 9 may xotira va qadrlash kunini nishonlashga alohida hozirlik ko'rilmoqda. Ko'rib turganingizdek, maktublarda, suratlarda hamyurtlarimiz va ularning jasorati, mardligi gavdalanadi. Urushni ko'rgan insonlarning sog'inchi, istirobi, ishonchi, umidi o'sha oddiygina suratlarda aks etadi. Go'yo siz ham beixtiyor xayolingizda o'sha davr xotiralarini esga olasiz. Keling, birgalikda ularning unutilmas jasoratlarini yod etib, arxivlarimizni fondini tarixiy esdaliklar bilan boyitaylik. Bularning barchasi biz uchun xotira, avlodlar uchun abadiy merosdir. Vatanimizning bir qarich tuprog'ini, or-nomusini, qadr-qimmatini himoya qilishda, bosqinchilarga va yovuz kuchlarga qarshi mashaqqatli kurashda, bukilmas iroda va jasorat ifodasini amalda to'la namoyish etib, jon fido qilgan vatandoshlarimiz, ajdodlarimiz xotirasi qalbimizda abadiy yashaydi. Shu kunlarda barcha tomorqa egalari yerdan unumli foydalanishga kirishgan va ayni kunlarda ko'chat ekish ishlari ham jadallik bilan olib borilmoqda. Karantin qoidalariga amal qilib, uyda qolib foyda olayotgan hamyurtlarimizning aksariyat qismini o'z xonadonidagi tomorqasidan unumli foydalanayotganlar tashkil qiladi. Qishloq xo'jaligi sohasida samarali mehnat qilayotganlar nafaqat o'zi, balki o'zganing ham foydasini ko'rsaydi. Ulug'bog' ovul fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Niyazimboy Otajonov, Baxtiyor Rahimboyev, Ixtiyor Yo'ldoshovlarning issiqxonalarida yetishtirilayotgan meva, sabzavot ko'chatlari shaharliklar uchun yengillik yaratayotgani so'zimiz isbotidir. Mana muhtaram prezidentimiz tomonidan yaqindagina tomorqalardan unumli foydalanish hamda har bitta tomorqadan bir qarich yerdan ham unumli foydalangan holatda sabzavot hamda poroz mahsulotlarini yetishtirib turib, o'z oilasi dasturxonini to'kin-sochin qilishga qolaversa, oilasidan ortgan sabzavot hamda poroz mahsulotlarini ichki bozorimizga olib chiqib turib, sotib turib oilasiga daromad keltirish bo'yicha alohida muhim topshiriqlar bergan edi. Mana biz hozir ayni damda Ulug'bog' ovul fuqarolar yig'ini hududidagi oilalardan bittasidamiz. Mana hozir meni qo'limda pomidor ko'chati yetishtirilgan. Bu yerda undan tashqari shu fuqaramiz tomonidan mana burch, baqlajon va boshqada ko'chatlar yetishtirilgan. Birinchi navbatda mana hozir respublikamizda karantin e'lon qilingan. Turkul Agrobank tomonidan esa mana ko'chma do'konlar tashkil qilingan bo'lib, tumanimizdagi mavjud shahar hududidagi mahalla fuqarolar yig'inlarining aholilariga mana shu qishloq joylardagi tadbirkorlarimiz tomonidan mana shunday sabzavot hamda poroz mahsulotlarining ko'chatlari yetkazib berib turibdi. Bu nimadan dalolat beradi? Karantin davrida har bitta yurtdoshimiz o'z uyida bo'lgan holatda tomorqasiga zarur bo'lgan ko'chatlarini olib turib, bozorga kelmagan holatda o'z tomorqasiga ekadilar. Ya'ni bu albatta Agrobank Turkul tuman bo'limi tomonidan hamda shu
ularning tashabbuslari bilan qilinayotgan ishlardir. O'ylaymiz ki, shu qilinayotgan sa'y harakatlar natijasida xudo xolasa yaxshi natijalarga erishib turib, yuqori hosillarni olib turib, aholimiz dasturxon qolaversa mana bozorlarimiz sabzavot hamda poliz mahsulotlari bilan to'ladi degan niyatdamiz. Shunday ekan, har birtamiz bir qarich yerda ham unni foydalanishga chaqirib qolamiz. Gap shundaki, Ulug'bog'liklar yetishtirgan meva, sabzavot, ko'chatlari aksiyadorlik tijorat Agrobank 4-yo'l tumani filiali tomonidan shahar hududidagi mahalla fuqarolar yig'inlarida istiqomat qilayotgan yildoshlarimizga yetkazilmoqda. Agrobankning maxsus avtodokonlarida kuniga o'rta hisobda 1000 dona ko'chat sotilmoqda. Muhtaram prezidentimiz tomonidan 30 yillarni unumli foydalanish uchun ko'p topshirmalar berilyapti. Shuning uchun mana Agrobank tomonidan ko'chatlarni ko'chama-ko'cha yurib yetkazib beryapti. Bozor tomonidan bizlarga borishga uncha nimamiz yo'q. Shu olib kelgan ko'chatimdan olib ekyapmiz. Buning uchun Agrobank xodimlariga katta minnatdorchilik bildiraman. Bunday amaliy ishlar bir tomondan ko'chat sotish va olish uchun bozorga borishga ehtiyoj qoldirmaydi. Ikkinchi tomondan esa fuqarolarning karantin qoidalarini buzmaslikka, sog'ligini muhofaza qilishga va ijtimoiy masofa saqlashga zamin yaratgani bilan e'tiborlidir. Qoraqalpog'iston Respublikasi Mo'ynoq tumanidagi Sudochi ko'lida karantin vaqtida hamda ov qilish mumkin bo'lmagan paytda bir nechta fuqarolar tomonidan noqonuniy tarzda 20 dona o'rdak ovlanib, tabiatga 4 million 460 ming so'mlik zarar yetkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining qarori bilan Mo'ynoq tumani hududidan Sudochi ornitologik buyurtmaxonasi tashkillashtirilgan. Uning maydoni 50 ming gektar bo'lib, vazifasi uchib keladigan va ketadigan qushlarning yashashiga mos sharoitlar yaratish va ularni muhofaza qilish, tabiiy komplekslarni saqlashga qaratilgan. Sudochi ornitologik buyurtmaxonasi hududi yovvoyi holda yashovchi andatra, o'rdak, g'oz, oqqush, bir qozon, flamingo va boshqa hayvonot dunyosiga boy. Sudochi ko'llar tizimida O'zbekiston Respublikasining qizil kitobiga kirgan 40 turdagi qushlarning 30 turi, tabiatni muhofaza qilish xalqaro tashkilotining yo'q bo'lib ketish xavfi ostidagi turlarning qizil ro'yxatiga kiritilgan 24 turdagi qushning 18 turi yashaydi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019 yil 20 martdagi muhofaza etiladigan tabiiy hududlar sohasida davlat boshqaruvi tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan mazkur ko'llar tizimi Davlat ekologiya qo'mitasi tasarrufiga berildi. Noqonuniy ovchilik va qamishlarni yoqib yuborish batamom bartaraf qilingan. Lekin shunga qaramay kuni kecha Davlat ekologiya qo'mitasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi ekologiya qo'mitasi mas'ullari tomonidan o'tkazilgan reyd tadbiri davomida Qo'ng'irot tumanida yashovchi 2 nafar fuqaro hamda Mo'ynoq tumanida yashovchi yana bir fuqaroning Sudochi ko'lida ov qilish tartib qoidalariga amal qilmasdan ov qilish ruxsat etilmagan vaqtda yovvoyi o'rdak qushlarini ovlaganliklari aniqlandi. Bu aniqlangan holat bo'yicha fuqarolarga O'zbekiston Respublikasi Ministerlar Kabinetining 2014 yil 20-oktyabr kuniga 290 sonli qarorining 14-sonkasiga tikar hayvonotlar dunyosiga keltirilgan 4 million 460 ming so'm ziyon hisoblanib, hozirgi kunda hujjatlar tegishli tartibda sud organlarini o'tkazish uchun tayyorlanmoqda. Ushbu yuqorida ko'rsatilgan ashyoviy dalil sifatida olingan yovvoyi o'rdak qushlari Mo'ynoq tumanidagi ijtimoiy himoyaga muhtoj xonadonlarga xayriya ehson sifatida topshirildi. Ayni kunlarda yurtdoshlarimizning dasturxonini to'kin-sochin qilishdek oliy maqsadni diliga tuygan dehqonlarimizning mehnatlari tahsinga loyiq. Mavzuni Buxoro viloyati misolida davom ettiramiz. Paxta, g'alava, poliz ekinlarini ekish mavsumida g'ijduvonlik dehqonlar belni mahkam bog'lab, havoning iliq kunlaridan unumli foydalanishga kirishgan. G'ijduvon tumanidagi agroinspeksiyasi xodimlari ham tunu kun dehqonlarga texnika ta'minotini va ularga bog'liq barcha kerakli ximikatlar yoqilg'i yetkazib berishda muammo bo'lmasligi uchun izlanishdilar. 27 ta otryadlar tashkil qilinib, har kuni dalalarga 10-12% chigit urug'i qadab kelmoqdilar. Shulardan biri 11-13 otryadlarda Zayni bobo charvadori fermer xo'jaligi dalalarida chigit qadash jarayoni bo'lib o'tdi. Bizani bu chorvadori fermer xo'jaligi ana shu yil ana 2020 yil paxta ekish mavsumini ana bugun tugatamiz xudo xolasa. Hammasi aytganday barcha ta'minotli yetarli. Mana ximiya, masalan, yoqilg'i, chigit ketiruvchilar hammasi tashkilotga keltirib, shular ta'minlab turibdilar. Ana bugun kunda yaqinlaymiz nazorat tuman inspeksiya tomonidan nazoratga olinadi. Kumush omadi fermer xo'jaligida g'alla ekilgan maydonlarni sug'orish va o'g'itlash ishlari
olib borilmoqda. 25 gektar g'alla ekkanmiz 2020 yilda. Hamma oziqlantirishlar bo'lgan, muammo yo'q. 8 kilodan silitra berdik, 300 kilodan amorfos. Rejani to'liq ziyosini bajaramiz. Kamchiliklar yo'q, muammolar yo'q. Agroinspeksiya kelib xabar olib turibdilar. Oybek Asad Boburjon fermer xo'jaligi egalari hozirgi kunda iste'mol bozorini rivojlantirish maqsadida pomidor, bodring, qovun, tarvuz, loviya, qovoq, piyoz, sarimsoq urug'larini qadashmoqdilar. Mana biz Oybek Asad Boburjon fermer xo'jaligidamiz. Mana oilamiz bilan ana shu yerga prezidentning qarorlariga mana shu karantin munosabati bilan mana shu bozorlarimizni to'ldirish uchun oilamiz bilan shu o'zimizga berilgan bog'imizga mana sabzavot ekinlaridan qovun, tarvuz, pomidor, shu bozorga ehtiyoj nimalarimizdan hammasini ekib, mana oilam bilan, kelinlarim bilan, o'g'illarim bilan qilyapmiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimizga ham arzon va sifatli oziq-ovqat mahsulotlari muntazam ravishda yetkazib berilmoqda. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Aholini uzluksiz oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash karantin davrida ularga ko'rsatilgan eng katta yordamdir. Ayniqsa chekka hududlarda, qishloq joylarida qo'nim topgan aholiga har tomonlama qulaylik yaratish maqsadga muvofiq. Shu asnoda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman bo'limi tomonidan bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Departament tashabbusi bilan O'zbekiston ovul fuqarolari yig'inida tadbirkorlar hamda tomorqa yer egalari, fermerlar o'rtasida hamkorlik masalalari yo'lga qo'yilgan. Xudo xolasi o'zlarimiz bu yerda arzon narxlarda olib, arzon narxlarda sotyotirmiz, xalqimizga yetkazib beryotirmiz, bozorga borishlarini umuman hojat yo'q desak ham bo'laveradi. Bizga bunda To'rtko'l tumani departamenti yordam qo'lini cho'zyapti. Biz siz uchun xizmatdamiz, siz uyda qoling. Daladan dasturxongacha tamoyili asosida qishloq xo'jaligi mahsulotlari aholiga arzon narxlarda sotilmoqda. O'zbekiston ovul fuqarolar yig'inimizdagi fermerlar, dehqon xo'jaliklari butun yetishtirib turgan sabzavot mahsulotlarini hammasini o'zimizning do'konlarda arzon bahoda olib, bu karantin davrida bozorga borish ehtiyojimiz yo'q. Uzog'imizni yaqin qilib, og'rimizni yengil qildi. Mana magazinlarimizda hamma narsamiz bor. Arzon narxda sotib olayapmiz. Oldi-sotdi ishlarida ovoragarchiliklarning oldini olish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga yo'g'rilgan bu amaliy ishlar hozirgi davrda ayni muddaodir. Bugungi sinovli kunlarda yordamga muhtoj boquvchisini yo'qotgan oilalarga yordam qo'lini cho'zayotgan yurtdoshlarimizning soni ham kundan-kunga ko'paymoqda va bu quvonarli holat. Koronavirus infeksiyasining aholi orasida keng tarqalishini oldini olish maqsadida joriy etilgan va davom etayotgan karantin jarayonida ijtimoiy ko'makka muhtoj va yolg'iz keksalarga xayriya va homiylik yordamlari ko'rsatib kelinmoqda. Karantin tadbirlarining dastlabki kunlaridan boshlab tashabbuskor tadbirkorlar hamda saxovatpesha insonlar tomonidan ana shu kabi xayriya tadbirlari muntazam tashkil etilib kelinmoqda. Bu xalqimizga xos azaliy qadriyatlardan biri albatta. Beruniylik Tamara Muhammedova ham ana shunday tadbirkorlardan biri bo'lib, mana shunday kunlarda eldoshlarimiz dardiga sherik bo'layotgan saxovatli insonlardan. Kurekecha tumanidagi 200 ta kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan va yolg'iz keksalarning holidan xabar olib, eng kerakli bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari bilan oilalarini ta'minladi. Hozirgi kunda koronavirus infeksiyasining tarqalishi sababini butun dunyoda avj olgan shunday bir paytda Beruniy tumanidagi Miranshah transmaslahat cheklangan jamiyat tarafidan kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga homiylik yana yordam sifatida 200 ta oilaga shu oziq-ovqat mahsulotlarini un, yog', kartoshka, piyoz mahsulotlarini yetkazib, ularning og'irini yengil qilib yashash sharoitini salgina bo'lsa-da o'z hissalarimizni qo'shib o'zimiz yordam qilyapmiz.
Халк бошиге дарт келса, алтын бошингиз аман болсын. Хеч кайсы дарт азиз бошингиз узра соя солмасын дегуче яшилар талайгинам. Тумандаги олис ва яқин худудлар аҳолиси дуога қўл очиб, саховатли ишлар бошида турган инсонларни дуо қилдилар. Албатта, мамлакатимизда ҳар қандай шароитда ҳам ҳеч бир фуқаро эътибордан четта қолмайди. Бунинг гувоҳи бўлаётган юртдошларимиз ўзларига нисбатан кўрсатилаётган ғамхўрлик ва эътибордан миннатдор кайфиятда. Энг асосийси ertangi kunidan ko'ngillari to'q, xalqimizning bugungi sinovli kunlarni mana shunday birdamlikda yengib o'tishiga ishonchlari ortib bormoqda. Aholi ehtiyojlarini qondirish va ularni sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash borasidagi ishlar Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida ham davom etmoqda. Beruniy tuman hokimligi, tuman prokuraturasi va O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti, Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tuman bo'limi, tuman soliq inspeksiyasi tashabbusi bilan tumandagi Navoiy, Shimom ovul fuqarolari yig'ini hududlarda tashkil qilingan elga xizmat savdo yarmarkalariga kiraverishda har bir fuqaroning harorati o'lchanib, dezinfeksiya ishlari amalga oshirilgach kirish uchun ruxsat berildi. Karantin sababli fuqarolarimizga yengilliklar yaratish maqsadida oziq ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari yarmarkalarida arzonlashtirilgan bahoda un, yog', go'sht va go'sht mahsulotlari, tuxum va parranda go'shtlari, shuningdek tomorqa uchun ko'chatlar, ijtimoiy ko'chma dorixonada barcha tibbiy dori-darmonlar ham sotilishi tashkil qilindi. Bugun Beruniy tumanining Navoiy ovul fuqarolar yig'inida aholimiz uchun savdo yarmarkasi tashkil qilingan. Bu savdo yarmarkasida aholimiz uchun kerakli bo'lgan barcha oziq-ovqat mahsulotlari, ko'chatlar va hammasi mavjud. Aholimiz bundan juda ham minnatdor. Uzoq masofada bozorga borib yurmasdan mana shu yerdan o'zlariga kerakli bo'lgan mahsulotlarni xarid qilishmoqda. Pandemiya davrida uyda o'tirgan aholi uchun ko'chma savdo yarmarkalarini tashkil qilish prokuratura organlari tomonidan ishchilik bilan amalga oshirilmoqda. Sektor rahbarlari tomonidan tashkil qilingan navbatdagi yarmarkada 30 turga yaqin oziq-ovqat hamda qishloq xo'jalik mahsulotlari jamg'arilib, shahardan olisda yashovchi aholi maskanlariga yetkazildi. Ko'rib turganingizdek, karantin davrida taqdim etilayotgan mazkur imkoniyatlar barchaga birdek qulayliklar yaratmoqda. Bu kabi yarmarkalar tumanimizning boshqa hududlarida ham tashkil qilinishi belgilangan. Sport insonni jismonan va ma'nan yetuk bo'lib shakllanishida muhim ahamiyat kasb etadi. Buni yaxshi anglab yetgan lavhamiz qahramonlari har kuni ertalabdan badani tarbiya bilan shug'ullanishni kenda qilishmaydi. Karantin davrida ham o'quvchilarning ilm olishiga yetarli sharoitlar yaratilgan onlayn maktab orqali bilimini boyitayotgan, imkoniyatlardan oqilona tarzda unumli foydalanayotgan, muddatidan oldin berilgan ta'tilni mazmunga boy qilib o'tkazayotgan o'g'il-qizlar safi keng. Ular qatorida To'rtko'l tumanidagi 18-sonli ixtisoslashgan davlat umumta'lim maktabining harbiy vatanparvarlikka ixtisoslashgan sinf o'quvchisi Suhrob Razzaqov ham bor. Lavha qahramoni kunni ertalabki badan tarbiya bilan boshlashga odatlangan. Keyinchalik telekran orqali efirga uzatiladigan onlayn maktabda berib borilayotgan dars jarayonini kuzatib vazifalarini bajaradi. Hozirgi kunda COVID-19 pandemiyasi sababli karantin e'lon qilingan. Biz ham masofadan turib ta'lim olmoqdamiz. Har kungi darsliklarni televizor orqali ko'rib, ustozlarimiz bilan telegram orqali bog'lanib ta'lim olib bormoqdamiz. Shunday sharoitda ham bizni uyda ta'lim olishimiz uchun imkoniyatlarni yaratib bergan yurtboshimizdan minnatdormiz. Hozirgi kunda mehr-shafqat jamg'armalari kam ta'minlangan oilalar aholidan xabar olib, ularga oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib bermoqdalar. Shifokorlarimiz o'z jonlarini xavf ostiga qo'yib, kasallik bilan kurashib, bemorlarimizga yordam bermoqdalar. Ichki ishlar xodimlari va Milliy gvardiyamiz yigitlari kun-tun xizmatdalar. Butun jahon hamjamiyati bizning O'zbekiston Respublikasi prezidenti, ya'ni muhtaram prezidentimizning olib borayotgan ishlarini yuksak baholamoqda. Karantin tugagandan keyin ham yaxshi baholarga o'qib, bilim olib, ota-bobolarimizga va buyuk sarkardalarimizga munosib avlod bo'lib, o'z yurtimizni himoya qilishdan g'ayratimizni ayamaymiz. Do'stlar, uyda qoling va yaqinlaringiz salomatligiga beetibor bo'lmang.
Сіз хафтанома дастурдан орын алген соңгі лавханы тамаша қылдыңгіз. Этибарыңгіз үшін тәшәккүр. Дастурымыз якунуда яна бір бары кіріп келген Розаи Рамазон айы мұбарак болсын дейміз. Ва ушбу айда хайырли ішлерге баш болыш барча юрташларымызге насип қылсын. Сағлик амалікте эфир арқалі. Учрашкунча.